Assalomu alaykum barchaga YouTube kuzatuvchilari. Dostlar, salomlar, merhabshanbek. Dostlar, bugungi video obzorimizda Grand Ford mollarimizni video obzor qilib o'tamiz. Albatta, bular Rossiya shahridan kelgan. Bularni bolalari sotilar ekan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bo'zaychalarimiz sog'lom, mana ko'rishlaringiz mumkin. Endi u tomonga borib sizlarga enalarni ham ko'rsatib o'tamiz, mana. Faqat shu bolalari sotilar ekan, mana. Hop, endi bularda yem berilish tartibi ertalab, kech payt berilar ekan, ikki mahal, mana orada somon tashab qo'yilar ekan. Mana somon tashab qo'yishar ekan. Keyin atala berishar ekan, ya'niki pivani отходы. Berirler ki onu koşup. Hop, endi yemlemeler bu gel elbette. Hazır köpçüle aydı ki eke yemleliş usulünü köp nümakliyat endi mol honamızı hem projektin kuruluşunu hem aydı indiş hem yani görüşlerim mümkün. Açalık bunlar soğuk soğuk çıdemli bunlar ki. Yani görüşlerim mümkün. Bunda mol honamızda kulaylı tamamlardan görüşlerim mümkün. Baqa alohida qilib suv uchun yo'laychoq qo'yishgan. Ya'niki suvni ochgandan keyin suv doimiy bo'ladi. O'sha ichib turaveradi chanqaganda. Mana. Mana. Doimiy suvni ichib turaveradi. Mana bu tomonlarni ham ko'rsatsak, xo'p. Endi bular suvni paqillab quyishmas ekan, paqillab sug'arilmas ekan, sababi vaqtdan va ancha yutishar ekan. Mana vaqtda nasosimiz bor ekan, kachatimiz. Ko'rishlaring mumkin mana. Vaqtda shlankada qo'yilgandan keyin mana bu tomondan oxirgacha yetib boradi molxonamiz mana. Oxirgacha bemalol yetib boradi suvimiz. Xo'p, joyimizga keladigan bo'lsak, bag'i o'tamiz 2,5 metr ko'rishlaring mumkin. Xo'p, tepamizni mana yaltiroq qog'ozda o'rab qo'yishgan, sababi salqin bo'lish uchun, mollarimiz uchun, salqinlik bo'lish uchun shuni qo'yilgan. Xo'p, endi sizlar o'zlaringizni sharoitlaringizga qarab turib qurasizlar, albatta o'zlaringizni imkonlaringizga qarab turib molxona, qo'yxona proyektlarini bemalol qilsalaring bo'ladi. Mana bolalari emib yuribdi, mana. Mana bolalari dadil ko'rishlaring mumkin, mana. Mana bolalari dadil. Oladiganlar bo'lsa, ekraningizga pisanedi, nomlarga aloqaga chiqsanglar, chiroqli kelishtirib beringlar.